Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Abdurahmon kanalim xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, anchadan beri video chiqarmadim. Vaqtim bo'lmayapti, har kuni ishda. Bugun dam olgandim, shunga bir video qilmoqchi edim. Video qilayapman, mana shaharda aylanib yurgandim. YouTube'da video qo'yishdan chiqib qoldi. Video qo'ymoqchi edim. Video qilayapman, o'zimga qaraganimni, prosta soch soqolimga ahamiyat bermaysizlar. Soch soqolim o'sib ketgan. İşlemem, her gün işlemem. İşlemem, vaktim bulmayabdi. Video kılışı. Nerede sen bu arayken? Bugün işten boşa gelmem sebebi daha olsa 2 günden ki 25. iyul günü Dercanım Tuğlan günü Dercanım Tuğlan günü geldim. Burası uzaktaydım işte. Geldim. Şimdi Dercanım Tuğlan günü gelişimden yani işe gitmem. Xudo xolsa mana hamma taraf tinchiyapti, asta sekinlik bilan. Hamma tomon karantinda, o'zi odamlar mana ko'chada o'zi hamma yuribdi. Bez maska, bez pirchatka hammasi yuribdi. Aslida hamma yoq tinch, hech kimda maska, pirchatka vobshe yo'q. Bilmayman, O'zbekistonda vahima. Hammasi savdo sotib ko'tarilib ketgan O'zbekistonda, eshishim bo'yicha hammasi 3 barobar, 4 barobar ko'tarilib ketgan. Bilmayman odamzod o'lib ketishini bilganday hamma narsani yig'ib o'zini go'riga kutmoqchi bo'ladi. Bu narsani iloji yo'q odamlar. Sizlarga maslahatim. Odamzodga yaxshilik qilinglar, yaxshilik qoladi bu dunyoda. Dunyoda yaxshilik qoladi. Hamma vahimaga tushadi. Vaqt keladi, vreme pridyotsya deydi. Vaqt keladi, hamma o'ladi. Hamma o'ladi. Rano ili pozno. Hamma o'ladi. Bilmayman, hamma janjal, to'polon. Bu kasallik kimdir jonini kutadi, kimdir tirik qo'yadi. Lekin baribir bir kun hammamiz o'lamiz. Lekin ortimizda yaxshiligimiz qoladi. Hozir oddiy pirchatkalarni maskalarda uji ancha qimmat narxlarda sotyapti-da. Bilmayman, bulardan boylik shuncha boylikni nima qilar ekan. Mana bizlar yuribmiz. Boy ham emasmiz, kambag'al ham emasmiz. Xudoga shukr, alhamdulillah o'zimizga yetarli. Nima desam bo'lar ekan. Odamzodga yaxshilik qilsak, yaxshiligimiz qoladi. 5 mahal namazımızı okusak o'shanda cennetga kiramiz. Bu yerda qizg'anchilik qilib va ozgina narsamizni ming barobar ko'tarib yuborib qilsak bu shaytonning ishi. Shayton bo'lmaydi aziz do'stlar. Ko'p achindim O'zbekistonda ko'plari ko'rdim. Mashhur produktlar hammasi ko'tarilib ketgan. Bilmayman nima qilishadi bular shuncha narsani ko'tarishib hokimiyat hech yerga qaramayapti o'zi qaraganman даже ko'taraveryapti qaraganman ko'taraveryapti hokimiyat ishida aralashib bo'lmaydiyu prosta bo'shlik qilyapti hokimiyat bo'shlik xalq уже o'zini maqsadini o'ylayapti o'zini maqsadi ertaga o'lib ketay deganday hammasini ko'taraveryapti narsa kerak emas o'zbek musulmonmiz kitobi hammasini o'z joy-joyiga qo'yib короче orzuni asosda ham kimdadir yaxshilik qilsak kimdadir yo'q kambag'al bordir man degan boylar pullarini qo'ltig'iga quchoqlab yotishibdi bir kun o'lib ketadi o'lib ketadi lekin o'sha boylar kimga qolishini bilmaydi tarqab tarqab ketadi o'sha boylar bilmayman shuncha boylikda ular izingdan olib ketolmaysan hech qaysin izingdan olib ketolmaysan buncha boylikda olib ketolmaysan hech qaysin yaxshilikda odamzodga yaxshilik musofirdamiz hammamiz musofirda yurgan yurtdoshlarimiz hammasi yaxshilik qilgan faqat yaxshilik odamzoddan yaxshilik qoladi musofirda yurgan yurtdoshlarimiz
ishladi. Xudo ustana xudo asrasin. Oilalaring bag'riga yesalomon qaytinglar. Xudo xolasa yozi yorug' yuzda O'zbekistonga qaytaylik hammamiz. Hammamiz musofirmiz. Men lishni hozir karantindamiz. O'qish bo'lmayapti. Men o'qiyman aslida bu yerda. O'qiyman. Endi o'zimni istoryam o'qiyman. Hozir lishni o'qish bo'lmagan sabab ishlayapman. Shunga video ham chiqarsam picha qiyin bo'lar. Ну, asosan men prank chiqaraman. Prank chiqaraman. Prank chiqarganligim uchun ko'p video qilib kelmaydi. Shuning uchun videoni ham qilishga harakat qildim. Просто ichimdagi gaplarni aytgim keldi. Nohaqliklar ko'payib ketyapti. Masalan, hamma aytadi, yaxshi odam bor, yomon odam bor dedi. Lekin yomonlar ko'payyapti. Azizlarim, yomonlar yomonlikcha qoladi. Yaxshi bo'lsak, birovga yaxshi qilsak, yaxshilik qoladi. Xo'p, yaxshi bo'laylik. Hammaga yaxshilik qilib yashaylik bu dunyoda. Hammaga kattakon rahmat. Kimgadir gapim yoqqan bo'lsa, kimgadir yoqmagan bo'lsa, yoqqan bo'lsa deyapman. Yoqmagan bo'lsa, uzrda. Do'stlar, videomga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Instagram kanalim opishanda bor. Instagramimni qoldirmoqchi emasdim. Hayr, qoldirayapman. O shahardaman, shaharda aylanib video qilib ketaman. Hammaga kattakon rahmat. Mana eshitganlaringiz uchun, qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun. Tungi kazan. Третий магазин. Подарим. Да пойду, что? Пойду, что? Я раз, короче, 3 декабря, нахуй, приеду.